Ассалому алейкум. Два крупнейших. Бринчи рахбарлар фидоилиги учун катты коллиги учун чыгып кетип. Уруш пайтыдагы вазият. Бүгүнкү күн тафсилотлары күн заман жаңылыктары. Күнү кече иҗтимаий тармакларда чегерачы аскер ва фукара ортасында жанжаллашкан халатлы видео таркалган иде. Халат Наманган вилоятида Яңгы Қорғон туманы чегара худудида болган. Фукара өзенең амалга ашырган хатти-харакаты нотогры икәнлеген ва кылган ишидан пушаймондалыгын билдирип, узур сорап чыккан. Мен Мұрали Жоғыр Асанбой ұлы 1998 жылда Яңгы Қорғон туманы Олмазор махалласы қолайында туылган. Хозирда чегара худудидаги фермер хужалыгында ишлейм. Şu yılın 9. Ağustos günü Çegere hududu da Gefenin hocaların yerinde işletken vaktinde Çegere hizmetini ötetken vaktinde ben Çegere'si hizmet olarak karşılık kıldım ve onu iti bilen uzun küçüğünü uruşturdum. Buyrukları gibi uysunmadım ve o şey olarak videoyu oldum. Bu videonu mamalikta grupmasiga tashladim. Va hozirda tushunib yetdimki, juda katta ayb ish qildim. Shu ishimdan mindami pushaymonman. Iloji bo'lsa meni kechiringlar. Bundan boshqa qaytarilmaydi. Iltimos qilaman, kechiringlar meni. Prezident Shavkat Mirziyoyevning inson huquqlari bo'yicha Samarqand forumi ishtirokchilariga tabrigi. Bosh vazir yana So'x tumaniga bordi. O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Abdulla Aripov bugun 12 avgust kuni Farg'ona viloyatining eng chekka muammoli hududlaridan biri bo'lgan So'x tumaniga bordi. Ayni vaqtda hukumat rahbari raisligida tuman faollari yig'ilishi o'tkazilmoqda. Ayni paytda ma'lumot o'rnida joriy yilning 8 avgust kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2020-2021 yillarda Farg'ona viloyatining So'x tumanini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzolagan edi. Mazkur qaror bilan 2020-2021 yillarda Farg'ona viloyatining So'x tumanini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari dasturi tasdiqlandi. Ushbu dasturga 146 ta loyiha kiritilgan bo'lib, ularda jami 639 milliard so'm mablag' sarflanadi. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 31 may kuni O'zbekiston-Qirg'iziston davlat chegarasi Chashma uchastkasida O'zbekiston va Qirg'izistonning chegaradosh hududlar aholisi o'rtasida mojaro kelib chiqqan edi. Mojaro Chashma bulog'ini, ariqlarni birgalikda tozalash paytida kelib chiqqan. Ikki mamlakatning chegaradosh viloyatlari rahbarlarining muzokaralar natijasida vaziyat to'liq nazoratga olindi. Vazirliklar va viloyat boshqarmalari rahbarlari So'x tumanida bo'lib, aholi muammolarini o'rganish va hal qilish, hududni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish borasida manzilli chora-tadbirlar dasturini ishlab chiqdi. To'qayev Putinga maktub yo'llab, vaksinaga xaridor bo'lishini aytdi. Qozog'iston Respublikasi prezidenti Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putinga telegramma yubordi. Unda Qozog'iston rahbari Putinni Rossiyada koronavirusga qarshi vaksina ro'yxatdan o'tkazilganligi bilan tabriklagan. Ushbu voqealik Rossiyaning ushbu global tahdidga qarshi yetakchi rolini, Rossiya ilm fanining salohiyati va nufuzini o'zida ifoda etadi. Sizga ushbu davrda Qozog'istonni doimiy ravishda qo'llab-quvvatlayotganingiz, shu qatorda mamlakatimizdagi sanitariya epidemiologiya holatini yaxshilashga salmoqli hissa qo'shgan insonparvarlik yordami va shifokorlarni yo'naltirganingiz uchun minnatdorlik bildiraman, deb yozadi Qozog'iston rahbari. Prezident To'qayev Qozog'iston va Rossiyaning ushbu yo'nalishdagi hamkorligini yuqori baholadi. Avgust oyining 2 yarmida hukumat delegatsiyasi Rossiya vaksinalarini sotib olish masalalarini muhokama qilish uchun Moskvaga boradi, deb maktubiga yakun yasaydi To'qayev. Andijon viloyat hokimi o'rinbosari va boshqa mutasaddilar bir necha oydan buyon rag'batlantirish pullarini olmagan sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlari bilan uchrashdi. Bugun 12 avgust kuni Andijon viloyati hokimi o'rinbosari hamda viloyat moliya, sog'liqni saqlash, sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi
boshliqlari Andijon shahar sanitariya-epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlari bilan uchrashdi. Viloyat hokimi o'rinbosari murojaatchi xodimlarining arizalarini tinglab, muammoli holatni hal etish yuzasidan moliya, sog'liqni saqlash mutasaddilari bilan vaziyatni tahlil qildi. Viloyat hokimligi moliya bosh boshqarmasi boshlig'i, viloyat sanitariya-epidemiologiya osoyishtalik markazi rahbari murojaatchilar tomonidan berilgan savollarga javob berishdi. Uchrashuvdan so'ng viloyat moliya boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Dilyorbek Rasulovdan Andijon shahar sanitariya-epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlarining muammosi qachon hal bo'lishi so'ralgan. Ayni paytgacha Andijon sanitariya-epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlariga bizdagi mavjud hujjatlarga asosan 6%li qo'shimcha haqlarni to'lab kelmoqdamiz. Xodimlarga maxsus rag'batlantiruvchi to'lovni berish bo'yicha yuqori turuvchi tashkilotlardan zarur ko'rsatmalar kelishi kutilmoqda, degan mutasaddi. Eslatib o'tamiz, 11 avgust kuni Andijon shahar sanitariya-epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlariga bir necha oydan beri mukofot puli berilmayapti. Moliya bo'limi nimani kutmoqda? Sarlavhali maqola e'lon qilingan edi. Unda Andijon shahar sanitariya-epidemiologik osoyishtalik markazining koronavirus virusini aniqlash bo'yicha ish joyi va shahar ichiga chiqib test tahlillari olayotgan 3 nafar shifokori va 7 nafar laboranti shu kungacha prezident qaroriga muvofiq berilishi ko'zda tutilgan maxsus rag'batlantiruvchi to'lov to'lanmayotgani muammosini keltirgan edi. Toshkentdagi ko'chalardan biri vaqtincha yopildi. Toshkent shahridagi markaziy ko'chalardan biri bir kunga yopildi. Bu vaqtda Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati xabar bermoqda. Ta'mirlash ishlari olib borilayotganligi sababli shahrimizning Maxtumquli ko'chasidan Parkent ko'chasiga o'tish yo'li 13 avgust kuni soat 11 ga qadar yopiladi, deyilgan xabarda. Bu davr ichida tirbandlikni oldini olish maqsadida haydovchilarga aylanma yo'llardan harakatlanish zarurligi aytilgan. Gonkongda yirik media magnatning qo'lga olinishi uning kompaniyasi narxini 12 baravarga oshirdi. Gonkongning Next Digital kompaniyasi aksiyalari 10 avgust kuni yuqori foizga qimmatladi. Narxlarning oshishi kompaniya rahbari Jamie Lane'ning Gonkongning xavfsizlik haqidagi yangi qonuniga asosan qo'lga olinganidan so'ng yuz berdi. Ma'lum qilinishicha, aksiyalar xaridi qo'lga olingan kompaniya rahbarini qo'llab-quvvatlash uchun onlayn forumlar orqali muxolifat vakillari tomonidan amalga oshirilgan. Muxolifat Gonkongda fuqarolik huquqlarining cheklanishiga qarshi chiqishmoqda. Natijada Next Digital kompaniyasi aksiyalari narxi 7 yil ichidagi eng yuqori qiymatga chiqqan. Uning kapitalizatsiya qiymati esa 335 million dollarga yetgan. Qo'lga olingan kompaniya rahbarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha yangi harakat sifatida muxolifat Jamie Lane'ning nashriyoti tomonidan chiqarilayotgan Apple Daily gazetasi tirajini sotib olishni rejalashtirishmoqda. 11 avgust kuni gazetaning yangi sonidan 550 000 nusxa sotib olinishi rejalashtirilgan. Bunda gazetaning kunlik tirajı soni 70 000 nusxani tashkil qiladi. Singapurda koronavirus vaksinasining klinik sinovlari boshlandi. Singapurda koronavirus infeksiyasiga qarshi Lunar Cov-19 nomli vaksinani klinik sinovdan o'tkazish boshlandi. Tajribada 21 yoshdan 55 yoshgacha bo'lgan 100 kishi ishtirok etadi. Oktyabrning oxirigacha davom etadigan birinchi bosqich mobaynida olimlar preparatning potensial toksik darajasini baholashadi. Shuningdek, organizmdan qanday chiqib ketishini aniqlashadi. Lunar Cov-19 vaksinasining o'zida xosligi shundaki, preparat tarkibida virus butunligicha emas, balki virusning genetik material fragmentlari bo'ladi xolos. U odam organizmiga tushgach, ushbu elementlar hujayralarini SARS-CoV-2 ga qarshi himoya oqsilini ishlab chiqishga majburlaydi. Ayni damga qadar olingan va sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat. Voqealar rivojini YouTube ning Kun zamon informatsion dasturida kuzating. Salomat bo'ling.